2009-yil Bru 5 gibrid motordagi Nexus 2 ni biz sizlar uchun ataga $750 ga tushirib qo'ydik. Egalar nomerlari Telegram kanalida o'tib olib, baraka qilib olsanglar bo'ladi. $750 ga Nexus 2 mashinasi. Albatta, bitta yurakchani qizartirib qo'yini. 2009 Nexus 2 $750 ga nima deyapti bari? $1850, $1800 atrofida banki bor ekan tanida. $750 ga to'lab ketganini beraman deyaptilar. Tayyor mashina, texnik marasot yo'q. Bru 5 gibrid motorda. Holatlari zo'r. Texnik marasot ekan, tayyor yurib turgan mashina ekan. Ko'rib, proverka qilib olaverasizlar. $750 ga albatta bosib olsangiz bo'ladi, to'lab ketaverasiz. Oylik to'lovi 1,5 million oshiqroq chiqqan ekan, 2 million yaqinroq. Proverka qilib tekshirib ko'rib olaverasizlar. Gazlargacha bor, benzin gazga yuradi. Kuzov qismida chizilgan, qirilgan joylari yo'q. Ko'rib, tekshirib ko'rib olaverasizlar. Mana holatlar. Oynalar prostoy, gaz bor, ko'rik, chexol, proverkani so'lab olasizlar. Magnitofon yo'q ekan. Tekshirib ko'rib, proverka qilib olaverasizlar. Albatta, bitta yurakchani qizartirib qo'ying. $750 ga Nexus 2 mashinasini tushirib qo'ydik, to'lab ketgani tayyor bankli. Eng arzon Namangan kanalida bo'ladi bunaqa narxlar. Egalar nomerlar Telegram kanalida o'tib olib, baraka qilib olib ketaverasizlar. Bosamiz sizga.